hani hurmatli Anvarjon aka Oxunov TV YouTube kanal obunachilari, hurmatli Anvarjon aka, yaratgan egam guvohligida bugun sizlarga video murojaat qilib yordam so'rab chiqishimdan maqsad endigina 5-bahorni qarshi olayotgan o'g'ilcham Eraliyev Suhrobjon oqqon kasalligiga chalinib qoldi. Biz Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Burgalik mahallasida yashaymiz. Shu yilning aprel oyida biz o'g'limda oqqon kasalligiga chalinganligi haqida xabarni bildik. Ya'ni oqqon kasalligiga chalinib qolganini bildik. Avvalambor farzandimning badanida sababsiz ko'karishlar, mayda toshmalar, umumiy holsizlik hamda ishtahasining pasayishi kuzatildi. Biz bunga avval unchalik ahamiyat bermadik. So'ng bolamning holati yomonlashib boraverdi. Va buni farzandimni biz o'zimiz yashaydigan joydagi bolalar shifokoriga olib bordik. Shifokor farzandimning tanasidagi ko'karishlarni ko'rib, tekshiruvlardan o'tkazib, farzandimni zudlik bilan Toshkent shahridagi Gematologiya onkologiya ilmiy qon quyish markaziga olib borishimizni aytishdi. Biz yo'llanma bilan gematologiya shifoxonasiga bordik. U yerda ham chuqurlashtirilgan analizlardan so'ng farzandimda oqqon kasalligi aniqlandi. Oqqon kasalligi boshqa kasalliklar kabi oqqon kasalligini ham turi bo'lar ekan. Va o'g'limni iligidan oqqon kasalligini turini aniqlash uchun analiz olinishdi. Bu analizda esa farzandimda tez qaytalanuvchi turi aniqlandi. Doktorlar bizga operatsiya qildirishimiz kerakligini aytishdi. Turkiyada operatsiya qildirish 85 ming dollar ekan. Biz judayam buni eshitib qo'rqib ketdik. Har yerdan yordam so'rashga, yordam olishga harakat qildik. O'zimiz turar joyimizdan hokimlar bizga yordam berishdi, 20 million so'm. Mahallamizdagilar ham hammasi yordam berishdi, lekin 85 ming dollar bu judayam katta summa bo'lganligi uchun biz mana shunday sizlarga video murojaat qilishga majbur bo'ldik. Azizlar toma toma kul bo'lur deyishadi. Sizlar tufayli mana shu farzandim oyoqqa turib, farzand o'rtoqlarida qatorida sog'lom bola bo'lib yursa, hammalaringizga boshim yerga tekkuncha ta'zim qilar edim. Biz bolamni oqqon kasalligiga chalinganini bilib, o'sha gematologiya shifoxonasida 53 kun ximioterapiya kurslarini oldik. Ximioterapiya kurslaridan bolam judayam yaxshi o'tib oldi. Uyga bir haftaga ruxsat berishdi. Bolam bir hafta uyda bo'lgan vaqt mobaynida 38 gradusdan issig'i tushmadi bolamni. Biz yana qayta tekshiruvga olib bordik. Tekshiruvda esa bolamni analizlari yaxshi chiqmadi, ya'ni jigar fermentlari judayam yuqori chiqdi. Bizni shifokorlar virusologiya shifoxonasiga tekshiruvga jo'natishdi. Gepatitga taxmin qilishdi. Allohga ming shukur, bizda gepatit aniqlanmadi, lekin ximiyalar bolamda o'z ta'sirini o'tkazmay qolmabdi. Ximiyalar ta'sirida bolamning jigari zararlanibdi. Bir hafta jigar faoliyatini yaxshilaydigan lichenalar oldik. Bu lichenalar oralig'ida ximiyalarimizni to'xtatib turdik, chunki bolani biron joyida kasallik kelib chiqsa, ximiya olib bo'lmas ekan, noto'g'ri ta'sir qilar ekan. Bir haftadan so'ng biz analiz topshirishga bordik, yana qayta analizlardan so'ng
Endigina kimyo olishni boshlaymiz deb turganimizda bolamni issig'i 40 dan yuqori bo'lib chiqib ketdi. Biz yana qayta shifoxonaga yotib, bolamni lichenasini oldik, issiqlarini tushirdik. Mana xudo xohlasa ertaga yana analizga boramiz. Shifoxonadan biz qaytib keldik uyga, issiqlarimiz tushib, ertaga xudo xohlasa analizlarimiz topshiramiz. Endigina analizlarimiz yaxshi chiqsa, xudo xohlasa yana ximioterapiya kurslarimizni boshlaymiz. Hozirda bizni oqqon hujayralarimiz, yomon hujayralarimiz uxlagan, muzlagan. Bolam hozir sog'lom boladay, lekin buni qachon qanday qaytalanib qolishi Allohimga ayon. Shuning uchun azizlar, biz tezroq bolamda ilik ko'chish operatsiyasini qildirishimiz kerak. Yordamingizni ayamasliklaringizni so'rab qolar edim. Kimlardir eng avvalambor duo qilingizlar azizlar, ko'pchilikning duosi ijobat deyishadi. Hech kimni farzandi bilan sinamasin. Men bolam shunaqa kasalligini eshitgan paytim judayam qattiq qo'rqib ketdim, to'g'risi. Farzand bekorga aytishmas ekan, farzand Allohim bergan eng oliy ne'matdir deb. Hozirda bolam sog'lom bolalar deb Xudoga shukur. Xudoga ming shukur. Sizlarning yordamlaringiz tufayli bolajonim sog'ayib ketsa, hammalaringizdan minnatdor bo'laman. Yaxshi insonlar, duo qilingizlar, duoda gap katta. Kimda qancha imkon darajasida yordamlaringizni ayamangizlar. Xudo xohlasa farzandim yaxshi bo'lib ketsa, katta bo'lib ihson qiladigan insonlardan bo'lib yetishsin ilohim. Bunday murojaat qilish menga judayam og'ir, juda og'ir, lekin majburman. Har qanday ona meni o'rnimda shunday ish qilar edi. Hech qachon Allohga shak keltirmayman, lekin iltimos qilaman, sizlardan yordam beringlar. Shu farzandim sog'ayib ketsin. Anvarjon aka, sizga ham judayam katta minnatdorchiligimni bildiraman. Sizda yaxshi insonlar ko'paysin. Sizda insonlar mana bizdek qiynalgan, chorasiz qolgan oilalarga yordam berishdan charchamang ilohim. Topganingiz oltin bo'lsin. Bizga qilayotgan yaxshiligingiz Allohdan qaytsin ilohim.